Azizler barchangizga assalomu alaykum. Navoiy avtomobil bozoridan bugun Matiz so'ragan insonlar uchun faqatgina Matiz narxlaridan yili yangiroqlari, eskiroqlar aralash VQUP variant barterga qiladigan avtomobillar ham chiqdi. Xudo xolasa bir 2000 puli bor odamga variantga ham gaplashib qo'ydik. Faqatgina videoni oxirigacha ko'rib maza qilib tomosha qilsangizlar o'zlaringizga yoqadigan avtomobillarni birin-ketin tanlab olishingiz mumkin akalar. Like tugmalarini bosib, qo'llab-quvvatlab turgan obunachilarimizga kattakon rahmat aytib, bugungi roliklarimizni boshlaymiz. Qani ketdik. I see you rolling up over black Cadillac. Matiz narxlaridan birinchi videolarimizga xudo xolasa hurmatli obunachilar qarab ketaveramiz. 2011-yil ishlab chiqarilgan. Kraskasi bitta orqa eshigida bor. Chap tomon orqa eshigida. Motor korobka xadovlar aka? Zo'r qilingan. Hammasi yaxshi, xarajat kamchiligi yo'q. Nechta pul so'rayapsiz aka? 38 ming. 38 kelishtirib beramiz yana ham. Bir variant kaloji bormi? Variant kaloji bor, Atlanta akkumulyator. Hali benzin ekan ha? Benzin yurgan. Benzinda. Xo'p, balon qismlarini ko'ring. Aynan railing o'rnatilgan. Простой variant, nisrovka 224 ming km yurgan. Halol ha, aka bu. Chexol zavodskoy. Folik bo'lmagan, rezina kovriklari bor. Aka bir bagajni ko'raylik, maylim. Aka variantga qanchaga berishimiz kerak? O'y. 2.5. Gapsiz yo'q. 1.5 dan. Choklari mana. Foiz arzonroq. 38 bo'lsa, aka variantga ham shuncha narxga berasizmi? O'y, 2.5 dan. Qolgan summaga minadi. Demak, 10 million bilan ham kelsak bo'ladi. Agar mabodo bir 5-8 million bo'lsa, yo'q, faqat eng kami 1 million. Eng kam, aka, keling shuni bir 0 dan variant qilib bering. Oyiga 3 million, 4 milliondan beramiz. Yolg'on gap, kerak yo'q, bo'lmaydi. Bo'lmaydi baribir, ha? Telefon raqami akajon? 90lik. 90lik? 646. 646. 77 52. 77 52. Navoiyni mashinasi. Agar boshqa mashinalar bo'lsa, barterga mabodo yaxshiroq bo'lsa? Damas, Nexia ham shunday. Damas yoki Nexia bo'lsa, kelishsak bo'ladi. Mayli akajon, rahmat. Bozor bersin, charchamang. Matiz B avtomobili 2000 nechi yilda? 2015-yilda ishlab chiqarilgan variantlari. Xo'p, kraskasi to'liqligicha bitta qilib olgan ekan, B variant aynan 4 tallik Porsche'da turgan. Tanishib ketaveramiz hozir. Motorlari mana 4 talik. Gaz balon ustanovka bo'lgan ekan. Akkumulyator holatlari. Aka, motor korobka qanday buni? Yaxshi motor. Xadovoychi? Xadovoylar. Xadovoylar yaxshi. Xadovoylar ham yaxshi, metani bor. Rejimlari o'rnatilgan zavodskoy. Xo'p, oyna ko'targichlar elektronikada. Xo'p, tablo pravigini ko'ramiz hozir. 150 ming yurgan ekan. Audio sistemalari, chexollari, patologlari umuman zo'r chotki qilib nima qilingan ekan. Polik bo'lgan, chexol bo'lgan, oyoq tagiga bitta kovrik tashlab yuborsangizlar, yana ham zo'r bo'lardi. Tak tashlamasa ham bo'ladi. Tonirovka qilingan orqa oynak qismlari. Orqa qismda to'liq ko'rinishi mana. Aka, bagajni bir ochib yuboraylik. Metani bormi aka? Bor metani. Nechtalik balon? 15.
65 TL. 65 TL balonda. Narxi? 43 million. 43 million kelishda beriladi. Vekup mashin barter variant naqdga. Faqat naqdga. Bir qanchalik qilib berasiz aka? Bir 37 million naqdga berasizmi? Puli naqd bo'lsa. Har bir million. 40 millionga ham kelishamiz. Telefon raqamingiz? 91lik 333 1550 Navoiyni. Azizlar, Matiz'da eng yaxshi variantlari yili yangiroqlardan ko'rsatib o'taman. 2017 yil ishlab chiqarilgan. Brat, kraskasi qanday buni? Mashkillacha tetnov. Mashkillada. Qolgan joyi toza. Metan ham bor. Metan, shunka, mejigar. Metan, shunka, mejigar. Motor korobka xadovoy ishi yo'q. Yaxshi. Aka, variantga berasizmi? Yo'q, faqat naqdgami faqat? Xo'p, balon metan ustanovka bo'lgan ekan, yangi. Devka akkumulyatorlar bilan birga. 3-talik motorda. Balonlari ham yangi ekan. Chiroyli salon ekan. Mejigar pult ustanovka bo'lgan. Polni sumka qilingan. Xo'p, rangi qanday desam bo'lar bir. Rangi nima deylar aka buni? Rangi ikkovini topaman. Rangi noma'lum rang shunaqa. 150 ming yurgan ekan. Chexol o'ziniki. Oyoq tagida rezina kovriga bor. Gilamchilar tashlangan chiroyli qilib, faqat stekla bajam nega mestrovkada bitta kamchiligi o'sha. Bagajini bir ko'raylik aka. Polni sumka bo'lgan, kolonkalar ham o'rnatilgan. Tagigacha sumka. Xo'p, Kenwood audio sistemalari, 65 talik gaz baloni, zapaskalari ham, choklari ham mana tagigacha polni sumka qilingan ekan. Lavay. Shunday aka. Aka, bu yerga strash nimasan bu? G'alta ham dastastikka o'rta yo'q ketgandi g'alta. Ehtiyot shart. Ayo ushar, shunday kirgan kirasan qildim, mana bunday mana chiqib. Nechta pul so'rayapsiz aka? 50mi? 55. 50. Aka, 45 naqd beramiz. Birdaniga. Yo, pullar bo'lib ketgan qachon? Bozor qancha berdi aka? Bozor unchalik ham bo'lana bermiyor bu. Variantga, variantga deyapti, variant. Variantga, variantga so'rab. Aka, bir ish bo'lmasa bir 47-48 lik pulimiz bor naqdga kelishi. Yo'q. Qancha ko'minglaysiz? 52 bo'lami aka, 50 naqd. 48 lik o'zi qishda qanchalik bermaganman. 50 liklarga berasiz ko'ngil. Kelishamiz, 55 deyapti, kelishamiz. 50 kelishlar. Telefon raqamingiz akajon? 99. 950 3493 3493 Navoiyni mashinasi. Mashin bo'lsa barter qilsak ham bo'ladimi? Yo'q. Faqat naqdga. 2009-yil ishlab chiqarilgan Matiz'ni probega kamroq variantlardan ko'rsatib o'tib ketaveraman aziz obunachilarim. Bemalol avtomobil yoqsa aloqaga chiqib ketaveramiz. Xo'p, motordan boshlaylikchi tanishni. Motorlar vabshe lekin ideal sostena qilib qo'ydik. Adashmasam kraskalar ham qilib yaltillatib Atlanta akkumulyator qismlarini ko'ravering umuman. Kraskasi radnoy ekan. Balon holatlarini ham ko'ravering. Kalpaklar bilan o'rnatilgan. Variantim qilsiz. 2009. Xo'p, mesrovka xalq tilida aytilganda 124 ming yurgan, halol deb aytib o'tishyapti ukamda. Pravegilar umuman qaytarilmagan, mashina sostenasini ko'rib o'tiryapsan deb aytib o'tishdi. Xo'p, chexol holatlari juda ham yaxshi, a'lo darajada. Hamda oyoq tagida lilonlar ham qilingan. Aka, narxi nechmi so'rayapsiz? Narxi 39 million. 39 million kelishtirib beramiz yana ham. A bir Vekup. Vekup qancha?
Vekif kem kilisteyi buladı. Tağa kançala pul birsek çıkardı. Haber 15 milyon bulan buladı mı? 20 milyon. 20 milyon bulsa kilişip olsak buladı. Benzinde yürgen, hazır geçe. 124 min halalı. Maşınca sasinasını kurduzlar. Yani hem kilişip olamız. Haber nakti alıkkenlere kança kibiraz oğa? 37'ye soğuda ol. 37'ye vermeye oturursuz. 500 min koşken insanla kilişemiz. 37 yarım milyon olsa okurum abi. Rakamı zaten. Doksan birlik, 331. 57-78. İzzat. İzzat akıbının bağlanamız. Maşına kayırdaki? Maşına, Navai'deki. Navai. Matiz variantlı arazi zorunlaşıların. Navai'den siyomkalarımızı alıp oraya atmış. Sonra gelin insanlar gel. Selamun aleyküm. Satıldı mı haki? Çarçamayın. Kettim ana. Evet ya yok. Koyu natizi gibi tutuyorum. Sağ olun hocam. Yaşımsız da. 2012 yıl. Şu anda uzun yerine başkası gibi tutuyorum. 2012 Radnoy. 12 Radnoy. Akümülatörlerim yakışı. Brezilyik min halolu. Mecigar pult. 50 milyon deyip aytılı yaptı. Kuyma diskler bulan bölge. Yana kilişleri belirledi. Variant ke, C variant ke. Probeik. Brezilyik 5000 yürgen. İçki salon kısımlarını bitti koruyuzlar. Audio sistemaları yan borakan. Çihol bugen, polik bugen. Sparkını bar ornatılgen. Railingler ornatılgen. Siklep adımlıkları 4 talası ham işleydi. Tayyor sos qoyibdi. Xo'p, fara qismlari orqada umuman tiniq, sarg'ayib, nima qilib qo'ygan joylari yo'q. Xo'p. Kraska tozami aka? 100% ga kafolat beramiz kraskaga. Agar variantga chaqa bir 2.5 ming pulimiz bo'lsa ham gaplashamiz. Muddatini ham kelishib qolamiz. Agar naqdgacha bir naqd olarman insonlar bo'lsa 45 million tepasida 46 bo'lsa ketadi. Raqamingiz 99lik 573 08 08. Navoiy naqd avtomobili bemalol aloqaga chiqib ma'lumotlarni olamiz. Stalnoy svet 2014 ishlab chiqarilgan Matiz. Kraska bitta kapot, nima, krilloda, eshikda bitta fitna tushgan. Atak motor korobka xadoyla zo'r emas. Prostoy konsonerlik. Akkumulyatorlar ham yaxshi, zavod qilishlari ham konsoner bor ekan mana, gapsiz yo'q. Prostoy, lekin konsoneri bor. Benzin akana aka. Balonlari diskalar bilan. Xo'p, prostoy variant 95 ming yurgan ekan, audio sistemalari ham bor. Hamda chexollari. Adashmasam, o'zinikimi yo radnoy qilinganmi bu? Xo'p, oyoq tagida kovriga yo'lim bo'lgan. Chexol radnoy aka. Radnoy. Zang ko'targan joylar ham yo'q, tiniq pashti. Sassinası mı anı? Hake kança soruyaz? 45 milyon soruyomuz kamı. 45 kamı var, yana kiliştiri biraz. Abir variantke maşın bu sabartirge. Variantke kança da bulun hake, bir kiliştirip kıverin. Hiç pul bulsa çıkamız. Aynen boşlanmış pulluya harayımız. 15 milyon pulumuz bulsa bitir ama. Kiliştiri buladı. Mündatları 6 oydan kilişiyoruz bir oğlan. Kilişiyoruz. 6 oydan 3 yıl geçecek. Gel yok. Faiz buladı, ayıtı koyalık. Rakamı zaten.
99 lik 705 0089 Navoiyni mashinasi ha? 2006 yil ishlab chiqarilgan Matiz variantlaridan best variant aynan tanishib ketaveramiz hurmatli obunachilar. Aka kraska bormi? Yo'q. O'zi qilsam kerakda lekin. Kraska qilsam kerak. Hozirroq kuzovda bir shunaqa remont talab. Best variant. Motor qanday aka? Yog' yeb odam sharmanda qilib. Qolmaydi-da. Minish kerak. Minish kerak. Akkumulyator ham yaxshi bir zavod qilishi ham 1.5 1 kalitda. Mayli, mayli aka. Xo'p, shpakulyovka kelgan joylar bormi aka? Mana shu joyda bor ekan-a. Srashni o'darlar-chi? Yo'q. Suyagi butun asosan. Hozirroq bir kuzovda remont qilish kerak. 223 ming yurgan. Zavod ko'ramizmi? Chexollari bor. Zavod qilingchi bit. Haha, yaxshi, yaxshi. Bo'ldi, bo'ldi. Zavod qilishlari mana. Xo'p, narxi arzonroq, aziz obunachilar. Bir kelishtirib olsangizlar, bir kraska qilsangizlar bir 1 million, 1.5 millionga avtomobil do'ppicha bo'ladi. Atak, baribir kraska qilish kerak baribir. Aka, buni necha pul qilib berasiz endi? 24 savdo bo'ldi. Bozor 24 million qildi. Bermagan narxingizgacha aka bir bozor tugaydi deb qoldi o'zi. Bozordancha ko'rdingizlar. To'g'ri kelsa aka bermagan narxingizga telefon qilsa bering mavoda. Hozir olganimizdan keyin ham kuzovni remont qilamiz, kraska qilamiz. 25 ta yozaman aka bo'lmasa. Telefon raqamingiz 99 lik 961 4111 Qayerda mashinasi? Karmana. Navoiy Karmana tumani. Bir mashin bo'lsa, bir tikomikolar boshqa yoki ustiga pul berib barterga. Barter 100 dan yaxshiroq ekan. Yaxshiroq bo'lsa, Nexia qilsak bo'ladi. Azizlar, bir Matizni zo'rlarini ko'ray, bir tomosha qilib maza qilingizlarchi. 2009 ishlab chiqarilgan variantlaridan, chiroyli qilinganlaridan tanishib ketaveramiz. Holatlari zo'r turibdi lekin. Aka, assalomu alaykum. Sotildimi aka? Qaytdi ekan. Propan ustanovka bo'lgan ekan. Gazi bor, tayyor. Balonlari yangi holatda, chotki diskalar bilan chiroyli qilingan. Matiz best, to'xtalik. Oyna ko'targichlari joyida. 98 ming yurgan agar halola bo'lsa. Chexoli bo'lgan. Polik qilish kerak. Oyog'ingiz tagida kir bo'lmasligi uchun o'sha loy bo'lishdan saqlash uchun kovriklari bor. Rezinovi asosan bor. Brat, kraska qaysi detallar? Mana shu yerda bitta petnosi bor orqada. Menimcha normalni turibdi mashincha. Narxini bitta bilsak, krilo qismlari mana ko'rishingiz mumkin. Taglarini ham. Buxoro partiyada bu. Ha? 4000 ga bo'lib ketyapti. Brat, narx qancha so'rayapsiz? 41 deyamiz, kelishamiz. 41 kelishtirib berasiz. Buxorodanmi aka? Yo'q, o'zimizdan. Generalni afarmingdan qilib beraverasiz. Raqamingizni ayting aka. 99 lik 772 0331. Variant kloji bormi aka? Yo'q. Naqdkami? Qanchalar qilib berasiz aka oxiri?
35'lerge. Yok yok. 38, 37 kilise bulalım. Abi,